Hammaga salom. Trendga chiqqan vafli haqida hamma so'rayapti. Qayerdan oldingiz, qayerdan olsak bo'ladi deb. Endi shu American Surprise vaflilarini mendan tepa-tekinga yutib olishingiz mumkin. Bir korobka vafli va biskvitlar va ularning ichida sovrinlar, pul yutuqlari, texnika, umra safari, BYD avtomobili. Omadingizni sinab ko'ring. Konkursda ishtirok eting. Konkurs shartlarimiz Max Elite va mening akkauntimga podpiska bo'lasiz va oxirgi ikkita Max Elite va mening akkauntimdagi ikkita postda aktiv bo'lasiz. Like va kommentlaringizni ayamaymiz. Bom-bom qilib yutib tashlaymiz, tashlaymiz va konkursimizda ishtirokchi bo'lib yutuqlarga ega bo'lamiz. Konkursimiz bir hafta davom etadi. Bir haftaning ichida 3 ta ishtirokchini, faol 3 ta ishtirokchini aniqlaymiz va sovrinlarimizni topshiramiz. Har bitta ishtirokchi uchun bittadan korobka Max Elite'ning American Surprise vafli va biskvitlar. Omadingizni sinab ko'ring. Albatta ishtirok eting. Aktiv bo'ling, aktiv bo'ling. Do'stlaringizga yuborib qo'ying, like va kommentingizni ayamang. Hammaga omad tilaymiz.